Yashasın Türk dünyası, yashasın Büyük Türkistan, yashasın Özbek, Türkmen, Qirg'iz, Qazaq Türkler birleşmesi, yashasın Türkler. Aziz, hurmatlik O'zbek Türkler birleşmesi birligi, sizi bizlarni bu gururlarimizda, bu qurultoyimizda bari bo'lganlari O'zbek Türkler. O'zbek Türklerimiz ba'zi bir joylarda Mo'g'ulga shuhrat topgan, Turkistoni junubida Qirg'iz, Qozoq, Turkman va ya boshqa turklarimiz bo'lsa, ular o'zbekka shuhrat topgan. Chunki Turkistoni junubining ko'p o'zbeklari o'zbekka shuhrat bo'lgan, o'zbek shuhratini o'ziga olgan. Ularda qirg'iz, qozoq ham bor. Bu farq qilmaydi, hammamiz bir Turkiston. Ammo Muttahida Hindiston, Pokiston, Bangladesh, Barma va g'ayrada Hindistonda bu yerdagi o'zbeklarimiz Mo'g'ulga shuhrat topgan, Mo'g'ul ataladi. Agarchandiki Mo'g'ul ham o'zimizdan hech farq qilmaydi. Changizni tarixini o'qigan bo'lsalaringiz, Jo'jixon kim? O'zbeklarning bosh bobosi Changizni o'g'li, Changizni uli. Mana bir Mo'g'ulga yozgan ekan, buni sizlarga o'qib berayin hay. Tojik tilida yozibdi. Agarchandiki dari til, darbori til, bu ham o'zimizni bobomizni tuzagan darbori til. Muttahida Hindistonda darborga bordi, dari tilga gaplagichadi. Hukumatning tomonidan dari tilga gaplash lozim edi. Uyga keldi, o'z tiliga gaplagichadi. Shu sababdan aytadiki, zaboni yori man turki, turki nadonam chikunam, bu bug'uyat mindakel, hayroni bonam chikunam. Zaboni yori man turki va man turki namedonam, chi xush budi agar budi zabonash dardihoni man. Qancha yaxshi bo'lgicha ediki, mening tilim ham turki til bo'lsa edi deb boshqalar, turk bo'lmaganlar turki tilini bilishiga, o'zini turk nasliga bo'lishini havas qilgich edi. Bahar hal, hali mo'g'ullar ham o'zimizni o'zbegimiz, joni dilimiz. Mo'g'ul jonam mo'g'ul asta, payvasta payvast bir nasli turk asta. Mo'g'ul jonam mo'g'ul asta, payvast bir nasli turk asta. Biyo jonam mo'g'ul shavim, nasli o'zbekki turk asta. Biyo jonam mo'g'ul shavim, nasli o'zbekki turk asta. Turkiston ro tajdid kunim, turkon bisyorki xub asta. Voqean turklar ko'p bir yaxshi, turklarni Turkistonini bo'lish har bir turkka shu zamonda farz bo'lgan. Inshaalloh Marshal bobo va yoki boshqa har kimiki bo'lsa bo'lsin, Turkistonning inshaalloh tuzaydi. Chunki afg'onlar bilan do'stlik qilmoq bir ahmoqatlik. Bular do'st bo'lmaydi. Turkiston ro tajdid kunim, Turkiston ro tajdid kunim, turkon bisyorki xub asta. Jonam asti ki jon asta, ki mo'g'ulho mashhur asta. Jonam asti ki jon asta, mo'g'ulho mo'g'ul ki mo'g'ulho mashhur asta. Voh, qancha yaxshi, qancha yaxshi, yashasin turklar. Ha, ko'ringizlar.